Muxbirimiz Dilafruz Jo'rayeva gaplashgan yana bir ham yurtimiz mana bu yog'ochga qarab bu o'tin-ku deysa men xafa bo'laman dedi. Chunki u oddiy ildizdan san'at asari tayyorlayapti. Bitta sotgan mahsulotining narxiga jentra xarid qildi dedi muxbirimiz. Turishda hozir ko'rsangiz, xalqimiz bor musurgovorda sha yo'q borgin dedi. Behzod akadan esa to'nkadan tortib kesilgan daraxtlar ham qochib qutilmaydi. Yer tagidagi ildizlarni-ku aytmay qo'yavering, chunki g'oyalar oqimi uni shu darajaga olib kelgan. Men Moskvada ishlaganda faqat ishlamadim-da, men shogird bo'ldim. Ildiz bilan ishlash sohasini o'sha yerda bitta cholga qiziqib, shogird tushib o'zim kasbimda ishlardim. Sen seryo deymizmi? Masalig'ing tekin-ku sani dedi. Shuni olsang-chi yerdan dedi. Ustozni gaplarini ko'ngilga tugdida Behzod aka uyga qaytdi. Tavakkal Aliga yasalgan kichik stul va chiroqlar dast avval ustaning xonadoniga kelgan qarindoshlar tomonidan ma'qullandi. Joyi kelganda sigirim bilan molimni ham sotib o'sha instrument sotib olganmiz. Birinchi olgan bolgarkam 128 ming so'm edi. I 80 ming so'mga shu o'yadigan kerakli jihozlarni olganman. Xulosa qilib 200 ming so'mdan boshladimda. Bunga ko'p bo'lmadi. Piyola, qoshiq, naqshga burkangan taxtakashlar, kapalaklar qo'ngan soat, oshxonada asqotadigan idishlardan tortib noodatiy chiroqlargacha 800 xil mahsulotlar. Bularning bari 2 yil ichida yaraldi. Nech bildingiz? Masalan, mana shu 100 ming so'm nimaga meva soladigan bo'lsam, ahmoqmisan, to'nkani olib kelsan 100 mingga sotasan, men bor dedi. U alam qilatdi. Bu ham san'at. Usta qo'llari orqali paydo bo'lgan ishlarni hayrat bilan qarshilaganlar ham anchagina. Uy, joy va daromad ularni pullash orqali kengayapti. Mana mana shu kap kirsa, hozirgi biz bordirdi 20 ming so'm eng arzon. Ani eng qimmatini endi ildizdan yasalgan katta jurnalist stolimiz bordi, gasinsalarga mehmonxonaga yasaganmiz, hovga qo'ygani 550 kilo og'irligi, o'sha festivalga ham olib bordim. U kilon daraxtining ildizi, 185 yoshda, ekspertlar yoshini aniqlagan. Juda yaxshi saqlangan ildizi o'zi bitta butun ildizdan yasalgan. 6 yarim oy davomida ishlangan eng qimmat ishni ham hunarmandlar festivaliga yetib borib pullanish tarixi bor. Evakuator yaplashdik. Endi qo'pol qilib aytganda unga pul yo'q. Ukamdan 500 ming, undan 3 millionga evakuator gaplashganmiz. Yo'l kiramizmi? Qo'qonga olib borish uchun faqat. Endi oynali katta bitta o'zini olib ketamiz, apasini qiynni xavotir olib oxiri ko'ndirdik. Ishonamashdi, ikkita do'konchi qiz bor. Yetdan 300 ming qilib, xullas qilam 3 millionni yig'ib, o'shani olib borib, mana xudoga shukr bekorga olib bormadik. Prezidentimiz ko'rdilar mana. Zavqlanib, endi u tasavvur qilish qiyin edi u narsani. U hali 3 million ham esdan chiqib ketdi hammas deydi. Saudiya Arabistoniga sotildi. Pandemiya payti bo'lgani uchun olib ketish olmadi. To'lovlarini qilib qo'ygan, xudoga shukr. Tomoshda minyapmiz. Jentra 48 yoshli Behzod ustaning davomchilari ham yo'q emas. 30 nafarga yaqin shogirdlarning 12 nafari uydagi ustaxonada. Qolgani esa duo olib mustaqil ish boshlagan. Bittada o'ydi shu narsani. Shogird o'ydi. Men tasanno dedim. Men bu narsa qila olmayman. Haqiqatan ham xorijga ish chaqirishdi uni. Shartnoma tuzibdi, ishlagani olib ketishdi. Juda katta bu ishlayapti. Omad, men xursandman, lekin meni ham shogirdim. O'zi menimcha ishlab chiqargan yog'och to'rbichak borku mana, qop ketadi. Atxod deyiladi. O'zbekchasi qana chiqindi deymizmi? Ishlov berib bo'lmaydi, bo'ldi. Keyin u bir qop, ikki qop bo'lgandan keyin qarasak, uje o'tinga yana. Nimaga bu chiqib ketish kerak? Maqsad. Keyin olib keldik. Chizimli yurak shaklini qildik, ikkitasini qo'yib salfetka qo'yadigan. Bo'ldi mana, endi uni hammasini olib chiqlaring dedik. Boshqatdan qayta ishlaymiz. Keyin shogirdga kuladi. Oddiy narsani ham musor chiqarmaydi. Nega chiqarasan? Suyab qolmasin. Suyab qolmasin deydi. Ustada ilhom qaynayapti. U yaqinda Yangiyo'l tumanining markazidan 50 nafarga yaqin shogird uchun maktab ochadi. Yana bir gap, jamg'aralayotgan pul, tanishlar, jentra mashinasi ham balki ustaga sodiq qolmas. Lekin hunar uni hech bir manzilda yolg'iz qoldirmaydi. Dilafruz Jo'rayeva, Davron Zufarov, Hojiakbar Bahodirov markazda dastur uchun.